O'rtoqlar, internetda ko'p narsani aniqlashtirsa bo'ladi-da. Masalan, bitta storiesni qo'yasizda, kimlar ko'rdi ekan deb bunday storiesingizga kirsangiz, 7 yot begonalar layk bosgan bo'ladida. 7 yot begona. O'sha layklar tugagandan keyin birinchi, ikkinchidan boshlanib, полный o'zingizni tanishlaringiz o'tirgan bo'ladida. Ular layk bosmaydi. Ular siz bilan shunchaki manfaat uchun gaplashadida, oddiygina bitta laykni qizg'anib qo'yishadida. Lekin ko'rishganda, "O, jigarim, qadrdonim" deb yorib yuboradi. Shu begonalar bosadida, men shunaqa alam qiladi. Uni laykiga masalan siz ham, man ham hamma tupuradi. Lekin mana shu yerda hammani asl basharasi namoyon bo'ladida. Yana ular sizdan telefon qilmay qo'yding, aloqa qilmay qo'yding, oqibat unaqa bunaqa deb tashishadida.